makkajo'xoridan tayyorlangan tabiiy sharbatni hech iste'mol qilib ko'rganmisiz? Agar unga qovoq aralashtirilgan bo'lsa-chi? Ham yangi ta'm, ham qoni foyda bo'lgan ushbu mahsulotlar allaqachon dunyo bozorida O'zbekiston nomini targ'ib qilishni boshladi. Toshkent viloyatining Toshkent tumanida joylashgan korxonada turfa meva sabzavotlardan bir oyda 1,5 million dona qadoqda tabiiy sharbat tayyorlanadi. Asaka Bank aksiyadorlik jamiyatining moliyaviy ko'magi bilan korxona kelgusida mahsulot turlarini ko'paytirishni rejalashtirmoqda. Taraqqiyotning formulasi ko'p. Ishlab chiqarishdan tortib investitsiya, tadbirkorlik, tabiiy va inson resurslari. Ularning umumiy yig'indisi esa iqtisodiyot drayverini tashkil etadi. Bu jarayonda moliya muassasalarining moliyaviy qo'llab-quvvatlovi ham katta ahamiyatga ega. 1.2 gektar maydonni egallagan mana bu ishlab chiqarish korxonasi 2017 yil tashkil topgan. Hozirda 40 ga yaqin kishi faoliyat ko'rsatadi. Korxonaning ishlab chiqarish quvvati bir kunda 60-80 ming dona qadoqda sharbat tayyorlashdan iborat. Bankning moliyaviy ko'magi sabab korxonaning meva sabzavotlardan tabiiy sharbat, ularning kukunini tayyorlash va yog' ishlab chiqarish faoliyati kengaymoqda. Hozirda mahsulotlar eksporti bo'yicha Xitoy, Rossiya, Turkiya, Qozog'iston, Tojikiston bilan shartnomalar imzolangan. Asaka bank tomonidan bizga 2,201,500 AQSh dollar kredit ajratildi. Xitoy Respublikasi bilan imzolagan shartnomamiz bo'yicha korxonamizdan 100% jihozlar O'zbekistonga olib kelindi. Loyiha chindan ham noyob va o'ziga xos, sababi O'zbekistonda qovoq, sabzi va mevalardan sharbat tayyorlash boshqa korxonalarda ham yo'lga qo'yilgan. Ammo makkajo'xori va qovoq aralashmasdan tabiiy sharbat bu chindan ham ilmiy yangilik. Mana sizga ham iqtisod, ham tabobat. Qovoq va makkajo'xori sharbatini nima uchun har kim iste'mol qilishi kerakligi esa yetarlicha sabablar bor. Makkajo'xori tarkibida inson organizmiga ijobiy ta'sir ko'rsatuvchi 26 xil kimyoviy element mavjud. B vitaminlar guruhi C, D, E, K va foydali kislotalar, mikroelementlar bor. Jo'xori tarkibidagi pektinlar ovqat hazm qilishni yaxshilaydi. Kaliy va magniy moddalar almashinuvi, gialuron kislotasi miya faoliyatiga, temir moddasi esa qon aylanishiga katta foyda beradi. Shu boisdan u bolalar ratsioniga ham tavsiya etiladi. Uni doimiy iste'mol qilish insult xavfi va qondagi qand miqdorini kamaytirib, yurak-qon tomir kasalliklarining oldini oladi. Qovoq tarkibida A, P, P, C, E, B, beta-karotin mavjud. Bundan tashqari kalsiy, fosfor, magniy, natriy, oltingugurt, temir, sink, yod, marganet, fitor, kobalt kabi moddalar mujassam. Qovoq qon aylanishi va ichak faoliyatini yaxshilaydi. Xolesterinni kamaytiradi, asab tizimini tinchlantirib, uyqusizlikda yordam beradi. Qovoq sharbati shuningdek harorat tushiruvchi, mikroblarga va shamollashga qarshi xususiyatlarga ham ega. Zamonaviy uskunalar yordamida turli meva va sabzavotlardan tayyorlanayotgan sharbat va bo'tqa mahsulotlarini bolalar hamda kattalar iste'mol qilishlari mumkin. Meva aralashmasi maxsus vakuum xaltalarda saqlanadi. Ular keyingi bosqichda meva sharbatlari tayyorlashda ishlatiladi. Maxsus idishdagi yarim tayyor mahsulotni 18 oygacha saqlash mumkin. Bu korxonaning birinchi bosqichi 2022 yilda ishga tushadigan, ikkinchi bosqichda qovoq urug'i, bodom va soyadan yog' ishlab chiqarish rejalashtirilgan. Natijada yana 25 ta yangi ish o'rni yaratiladi. Hozirda 90% ishlar bajarilib, zarur texnologiyalar o'rnatilmoqda. Demak, yangi yilda korxona yangi mahsulotlar bilan yana bir istiqbolga peshvoz chiqadi.